Толстовка lar. Nima qilay? Tomshaqdir? Толстовка, shimlar. Bu o'zi bizni yukimiz mana burchak, mana bu yuk. Bundan tashqari hozir press bitta bo'lyapti. Biz buni ham ishga olganmiz. Mana hormanglar, akalar. Press buni ham qilgizdiryapmiz endi. Mana buni ham qilgizdiryapmiz. O'zi 9 kishi kelgan, 9 kishi. Mana bitta odamni yuki, uni odamlar yuki bor. Mana shu cho'kib ketdi. Chiqib ketgani yo'q. Mana press jarayonlari, do'stlar. Biz hozir hamma yuklarni juda chiroyli qilib tayyorladik va mehnat qilib chiqarib turgan jarayonimiz mana. Shunaqa bo'ladida. Bekorga press emas, do'stlar. Charchamanglar.